Yeah. Do'stmisan, ayt menga, mana do'stim. Sen bilan qancha yo'llarni birga bosdim. Chin do'st bo'lish hammada ham emas rostdan. O'ylab gapiramiz gaplarni qo'yib tarozga. Do'stmisan, ayt menga, mana do'stim. Sen bilan qancha yo'llarni birga bosdim. Chin do'st bo'lish hammada ham emas rostdan. O'ylab gapiraman gaplarni qo'yib tarozga. To'g'ri, do'stlik tushunchasi hammada ham emas. Bu hissiyotni do'sti borlar tushunar. Ichida dard bo'lsa oilaga emas, faqatgina yaqin do'stga ochilar. Iching negativga to'lganda ayt, xayollar siqilishni bergan bir payt. Do'st keladi, hammasini menga ayt. Ular uchun yozaman she'rlar, bayt. Hamma orzularim, yaxshi yomon kunlarim, ular bilan o'tgan har soniya. Achinmayman ketsa bir qancha pullarim, наоборот ko'payadi ko'moliga. Chin do'st tashlab ketmas og'ir vaziyatda. To'g'ri, haqiqiy do'st hammaga ham uchramas. Ular chopmas seni og'ir bir holatda. Chin do'stlikni bilmagan u inson emas.